Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana xudo xolasi yana bitta fikr kelib qoldi, o'sha bilan sizlar bilan bo'lishmoqchi edim. Misol uchun mana mana shu kompaniya bilan, mana Rheingold kompaniyasi, nemiski kompaniya, bular bilan biz 2-3 yildan beri ishlaymiz. Lekin bunga katta investitsiya qilmaganmiz. Bular nima ishlab chiqaradi degan savolga mana ahamiyat bersiz. Laminatdan zina. Har xil rangda laminatdan zina ishlab chiqarishadi. Xo'p, bizda ham xuddi shunaqa narsa qilganmiz. Bizda ham shunga o'xshagan zinalar yasab qo'yganmiz o'zimizdan showroomlarda. Va boshqa investitsiya qilmaganmiz. Skladda umuman bu yo'nalishdagi produktsiya umuman yo'q skladimizda. Demak, nima qilamiz? Demak, bizlarning menejerlar, paraplar kelib zinani buyurtma bergan edi. Biz shu zinani buyurtmasini Germaniyaga yuboramiz va Germaniyadan olib kelib beramiz. Birinchidan nimani yutadi? Mujoz nimani yutadi? Mujoz agar menimcha ko'pchilik bu narsa bilan yo'lishgan, bu narsaga uchragan deb bilamiz, chunki zinani agar uchastka zakaz qiladigan bo'lsangiz, 3 oylab, 4 oylab, 5 oylab kutasiz zinani qilib berishini sizga. Bu yerda bo'lsa, xudo xolasi birinchidan bu zina tayyor keladi, Legoga o'xshab yig'iladi, 10 son yig'iladi, tez keladi. Xudo xolasa O'zbekistonda 1,5 oyda, uzog'i 2 oyda, bo'lmasa 1 oyda ham olib kelib beramiz. Va ikkinchi yutug'imiz bizani narximiz arzon zinachilardan. Misol uchun siz oddiy naturalni parketda taxtadan yog'ochdan qiladigan bo'lsangiz, nam-nam qo'rqadi, g'ichirlaydi, ko'p nizolari bor-da. Bu laminatda bunaqa xususiyatlar umuman yo'q. O'shanga ikki taraflama yutuq bo'lgani uchun bu biznes yomon ketayotgani yo'q. Mana bu ham bitta misol. Demak, bunaqa abrazivlar yasagani ko'p pul ketmagan, ketgan bo'lsa bir 1000 dollar ketgan bo'lishi mumkin. Va xudo xolasa endi bu yerda faqat yuritish, yurish, elga tanitish shunaqa narsaga ko'p vaqt ketyapti. O'shanga mana bu ham bitta yo'nalish. Xudo xolasa bu hammasi emas. Biz yana yangi yo'nalishlarni ko'rib, qarab, sizlar bilan bo'lishishga xudo xolasa harakat qilamiz. Assalomu alaykum.